assalomu alaykum efirda like taraqqiyot formasi ko'rsatuvining ikkinchi qismi start olgan navbatdagi soatda ham biz davlatimiz rahbar tomonidan imzolangan g'allani yetishtirish va sotishda bozor tamoyilini joriy etishning qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori va shu bilan birgalikda vazirlar mahkamasining aynan ushbu bozorni tartib tavomga keltirish nuqtai nazaridan qabul qilingan qaror nuqtai nazaridan olib borayotgan targ'ibot ishimizni davom ettiramiz aynan fermer manfaatdor bo'lsagina har qadagan ruhida baraka yetishtirishda manfaat ko'raveradi ko'raveradi deyapmiz to'g'rimi aslida de. marhamat nafaqat fermer bizni bozorlarimizni to'ldirib turadigan dehqon xo'jaliklarimiz bor <laughs> tomorqa yer egalarimiz bor muhtaram prezidentimiz o'zlarini ilk faoliyatlarini boshlaganda tomorqachilikka e'tibor bera boshladi chunki to'rt sotix tomorqasi bor xonadon biz mana shu prezidentimiz tomonidan yaratib berilgan sharoitlar evaziga kreditlash issiqxonalar qurish parandalar olib berish yo besh oltita qo'ylar olib berish quyonchilikni rivojlantirish yoki kurkachlikni rivojlantirish hisobidan shu natijaga bir statistik bir yutuqqa erishyapmizki to'rt sotig'i tomorqasi bor xonadon bozorga chiqmay qo'yyapti savdoga chunki o'zini zaxirasini yaratib olyapti qishda hmm. ota bobolarimiz aytganku qish g'amini yozda yiqqin qishda o'zing bilasan sakson ming gektar yerni temir daftar ayollar daftari yoshlar daftaridagilarga imtiyozlar ravishda o'n yil muddatga dehqon xo'jaligi sifatida yigirma besh sutxdan bir, bir gektargacha ajratib berilyapti hmm. bu ham g'alla paxtaning sara ekin maydonlarini o'n foizi hisobidan bo'lyapti mana shu yer egalariga ham biz ikki uch marta hosil oladigan mahsulotlarni turlarini tavsiya qilyapmiz faqatgina bug'doy emas kaloriyali jo'xori ekishni ham tavsiya qilyapmizki bugungi kunda biz boshladikki shirin makka ekishni birinchidan makka uni boshqa unlarga nisbatan yoki boy qozog'iston uniga nisbatan kaloriyasi ham yaxshi inson organizmi salomatligi uchun ham yaxshi hisoblanmoqda tibbiyotda bu isbotini topib berdi mm -hmm. va jo'xorini o'zi chorva <Cup> ozuqasini ham zaxirasini ham yaratib berishga ham erishmoqda <leur> fermerlarimizni tashandiq joylarga endi biz o'rgatyapmizku oshqovoq ekishni <ner> undan tashqari hosildor tu't ekishni ham tavsiya qilyapmizku mahsulotni xirma xilligini oshirish nuqtai nazaridan mana fermerlarimiz <no> yetishtirgan g'allasini agar tadbirkor ombori bo'ladigan bo'lsa shu omborga saqlab bersa bizni jamg'armamiz hisobidan bir yuz ellik million so'mgacha subsidiya ham beriladigan bo'ldi subsidiya ham bor subsidiya chunki hamma fermerni hamma shu g'alla yetishtirish işte, bilan masg'ul bo'lganlarni o'zini shaxsiy ombori bo'lmasligi tabiiy tabiiy tadbirkorlarga mana shunday sharoit ham yaratib berilyapti ana shuning uchun ham biz faqat nafaqat g'alla zaxirasi biz boshqa oziq ovqat zaxiralarini ham aholiga g'amlashni bosqichma bosqich o'rgatib tashqi va targ'ibot ishlarini ham olib boryapmiz bundan tashqari bizni tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyatlarimiz faoliyat ko'rsatyapti bizda mana shu tomorqa <laughs> xizmati korxonalarimiz <laughs> eng sara sifatli kafolatli urug' ko'chat yetkazib berishni ham yo'lga qo'yyapmiz narx oshib ketdi uni narxi oshib ketdi dedi. nonni bulki non narxi oshib ketdi deydi bir qarish yerni ham onimli foydalanadigan bo'lsa albatta bu narx navo hech qachon tomorqa yergasi aholiga ta'sir qilmaydi sababi mana xonadonga boryapmiz hojatxonasiga boradigan joy bor yo'lakcha qilib qo'yibdi yo'lakchada ozgina bir yigirma santimetr yer qoldi shundan foydalanmaydi biz bularga aytyapmizki o'n tup uzum eking ikki uch yilda hosilga kiradi va siz har tomonlama yutasiz degan tavsiyalarni ham beryapmiz mirishkor <laughs> bo'l da. mirishkor <laughs> bo'lish kerak va yerdan o'nimli foydalanishni davri keldi to'g'ri udan biz fuqarolarimizga chuqur va chuqur tushuntirishimiz kerak targ'ibot tashqi ishlarni olib borishimiz kerak chunki muhtaram prezidentimiz toshkentda o'tirgan rahbarlarga aytdilar pastga tush pastda şey hamma narsa ko'rinadi pastda muammo ko'rinadi mahallada ijtimoiy işte, ma muhofazaga muhtoj oila aytyaptiku manga nafaqa bermaydi mahalla yoki e, moddiy yordam bermaydi lekin uni xonadonini borib ko'rsak agar ikki uch martadan hosil olsa yaxshilab sug'orsa erta tongdan ishlov bersa borku yerda turibdiku pul daromad yerda turibdiku mehnat qilgan odam kam bo'lmaydi demoqchisiz lekin yuqorida biz fikr almashayotgan mavzuyimizga agar qaytadigan bo'lsak bugungi kunda asossiz ravishda narxning oshishiga yo'l qo'ymaslik to'g'risida fikr ketyapti eng asosiy mavzu shu mana shu narxni narxni narx bo'yicha aytyapmizku agar biz mana shu xilma xillikni oshirsak yerdan o'nimli fuqarolarimiz tomorqasidan foydalansa dehqon foydalansa albatta mana shu o'sib borayotgan narxga ham ta'siri bo'ladi foydasi bo'ladi buni zoaka rahmat kattakon bizda qo'shimcha fikr bor marhamat sakson ming gektar yer paxtadan g'alladan kamaytirilgani bu rost bu har bir oilaga o'n sotikdan bir gektargacha berilyapti buni moliyalashtirish uchun ham jamg'armadan ellik ikkinchi sonli prezident qarori chiqqan ikki trilliongacha mablag' qo'yilgan buni ham beryapmiz o'n ikki oyga o'n to'rt foizdan garovsiz sug'urta asosida asosiy summaemis asosiy aytmoqchi bo'lgan masalam g'allani yeri kamaydi hosildorlik kamaydi degan gap yo'q sababi bu uch ming so'mdan bo'ldi yana yakuniy hisob kitobda ming so'mdan berganda kilosi to'rt mingdan bo'lganda bitta g'allani o'zidan fermer xo'jalik o'rtacha uh, daromadini o'zi uch barabar ko'payyapti bu yillar davomida hisob kitob qilinganga nisbatan hmm. ikkinchisi hosildorlik yildan yilga oshyapti ya'ni yetishtirish xarajatini biz ilgari teskari uh, balbanetdan kelib chiqib moliyalashtirgan bo'lsak hozir bizda bu yildan boshlab yangi tizim bo'ldi davlat rahbarimiz shunga ruxsat berdilar hosildorlikni ketadigan xarajatidan kelib chiqib moliyalashtirish boshlandi hmm. biz bu yil mana moliyalashtirdik yigirma ikkinchi yil hosil pishdi hozir o'rin mavsum boshlangan hammani xabari bor bu yil qishloq xo'jaligi vazirligi boya yuqorida ham aytib o'tdilar uh, mani sherigim uh, ular aytdilar bir million ikki yuz ortiq bilan olish rejalashtirilgan deb buni hammasini provarda tagida turgan masala ketadigan xarajatni haqiqiy xarajatdan kelib chiqib moliya vazirligi tomonidan shu moliyalashtirib berildi ikkinchisi boya rustam aka aytdilar bitta masalani davlat shu zaxirasini bug'doy ko'rinishida bu yil shu ikki yuz oltmish ikkinchi sonli qarori ko'rsa ham vazirlar mahkamasi qarorida ham aniq ko'rsatilgan jamg'arma bu yil intervensiya uchun bozor narxida birja narxida to'rt ming bo'ladimi uch ming bo'ladimi shuni bug'doyni bir million yetti yuz yetmish ming tonna sotib oladi hmm. bu davlat treyder rolini bajaradi hmm. ya'ni bozorga intervensiya so'zini o'zi talab bilan taklifni o'rtasiga aralashish degan ma'noni bildiradi biz shuni aralashamiz ya'ni bug'doy narxi ertaga keskin oshishni boshlasa davlat tomonidan jamg'arma qo'yib boradi shuni birjaga qo'yadi ko'paytiradi taklifni qancha ko'paytirsak bozorda shuncha narx tushadi shuni hisob kitobi qilingan buni g'ami yeyilgan puli ham bor hozir jamg'arma shu sotib olish ishlari bilan shug'ullanyapti e'tibor beryapsizlarmi muhtaram teletomoshabinlar bugungi kunda mexanizm oddiygina faqatgina rag'bat yoki qo'llab quvvatlov bilan emas bozordagi haqiqiy sharoitlar asosida shakllantirilyapti agarda ertaga bozorda vaziyat o'zgarib misol uchun tanqislik vuchga keladigan bo'lsa darrov jamg'arma tomonidan xarid qilingan bug'doy bozorga chiqariladi demakki bu hamma mexanizm hisob kitob qilingan judayam bu qishloq xo'jaligi vazirligi moliya vazirligi hamma vazirliklar bilan birga kelishib yillar davomida tayyorgarlik ko'rildi bu tizimga bu tizimda bironta bir kamchilik bo'lishi mumkin emas bu xudo xohlasa ishlaydi mana mandan keyin birja vakillari o'tiribdi antimonopoliya o'tirishibdi bular ham shuni aytishadi chunki bu qarorda ular ham biz bilan shu faoliyatda monopoliya birja hammamiz birgalikda bu ishni olib boramiz marhamat fikr <laughs> davom ettiramiz hukumat qarorlarida belgilangan barcha harakatlar tadbirlari ustidan nazorat mexanizmlari ham aniq yoritilgan ya'ni kim o'sha ertaga birja savdoga chiqaradigan bug'doy mahsulotini grafiklar <laughs> asosida belgilangan hajmda muddatda qo'yilish ustidan ham doimiy nazorat o'rnatiladi <laughs> bundan tashqari mana kuni kecha mana shu qarorlar doirasida hurmatli prezidentimiz tomonidan yana bir yuz qirq beshinchi sonli qarori farmon imzolandi bu farmonda nafaqat bug'doy yoki o'sha un mahsulotlari butun oziq ovqat mahsulotlarida narxlarni barqarorligini ta'minlash bo'yicha yangicha yana mexanizmlar joriy qilinyapti ya'niki o'sha aytilgan ko'rilayotgan chora tadbirlar hammasi ustidan davlat nazorati ham samarali mexanizmlar bilan joriy qilingan sizni shu yerdaligingizdan azabjon aka foydalanib bir savol bersak bugungi vaziyatdan foydalanib bir ikki kunlik vaziyatdan foydalanib narxni boshqacha tarzda o'ynatadiganlarga nisbatan ham tushuntirish tavsiyaviy xarakterdagi ishlar olib boriladimi men nazorat demayapman albatta mana shu don mahsulotlari un qolipni non mahsulotlari yetishtiruvchilar sotuvchilar tadbirkorlar o'rtasida mana ikki kun bo'ldi bizla har bir hududda ya'niki respublikani barcha tuman shaharlarida tizim xodimlari orqali hamkasb boygi boshqa manfaatdor tashkilotlar vakillari bilan birgalikda hokimlik vakilklari bilan birgalikda mana xabarimiz bor o'sha shtab tashkil qilingan har bir tumanda tadbirkorlik subyektlari bilan mana shu qaror mohiyatini uni ertaga to'g'ri samarali amalga oshirish bo'yicha tushuntirish va profilaktik ishlari amalga oshirilmoqda manipulyatsiya qilib yoki bo'lmasam o'sha asossiz ravishda o'rtada zanjirlarda narxlarni manipulyatsiya qilish holatlarini imkoniyati o'zi birinchi navbatda yo'qligi va uni oqibatlari to'g'risida davlat tomonidan nazoratni mexanizmlari buni oqibatlarini tadbirkorlik subyektiga qanaqa oqibatlar olib kelishi tushuntirilyapti ya'ni kim o'sha şey har birimiz shu maishiy hayotimizda iste'molchimiz buni jamoatchilik nazoratini ham kuchaytirish bo'yicha targ'ibt tashishlarni olib boryapmiz rahmat kattakon endi bitta narsa bor bugungi kunda biz mana jamoatchilik nazorati to'g'risida gapiryapmiz yaxshi fikrlar yanglayaptiyu bir savol ko'plarni qiynaydida nega biz shundaymiz deyishadi sabab ikki ming sakkiz yuz so'm desa ikki ming uch yuz so'mga tushsa ham ikki ming yetti yuz so'mga tushsa ham maylida shu ikki ming sakkiz yuz so'm deymiz buni misol uchun arzonlashtirish yoki boshqa narxi emasda shu ertaga birinchi iyundan misol uchun birinchi iyundan qolniy non ikki ming sakkiz yuz so'm bo'lar ekan degan gap chiqish hamon zaxirada turgan undan tayyorlangan mahsulotni ham aynan ikki ming sakkiz yuz so'mdan savdoga chiqaramiz u avval olingan hisob kitobi avval qilingan unlar zaxiradagi ancha turgan unlar bo'lsa ham ha desa oshdiku deymiz birjada un sotishni boshlashdi deymiz lekin biz u undan foydalanmayapmiz bizni o'zimizni zaxiramiz bor edi qolipli non ishlab chiqaruvchilar <laughs> hech qachon kunlik kunlik chiqarmaydi ular kamida uch to'rt kunlik zaxiraga ega bo'ladi lekin narx oshib kelgan paytda birinchi bo'lib oldinga chiqamiz keling birja vakillariga quloq tutaylik monitoring natijalari bo'yicha aytmoqchiman haqiqatdan ham ko'pgina ta, halol tadbirkorlarimiz deylik o'sha zaxiradagi unini hisobidan uh, qilingan uh, qolipno mahsulotlarni kuni kecha mana respublikamizda bir ming olti yuz so'mdan ham o'sha qolinom mahsulotlari borligini kuzatdik buni anaqa uh, hukumatga va o'sha uh, xalq e'tiboriga taqdim qildik aytmoqchimanki bu tadbirkorlarimizni bizani o'sha uh, xalqimizni uh, qo'llab quvvatlaydigan bunaqa vaziyatda halol tadbirkorlar ham ko'p chunki <laughs> avval olingan mahsulot o'sha narxda realizatsiyaga chiqarilsa keyingisi vaziyatga qarab ke imkoniyatga qarab balkim ikki ming sakkiz yuz bo'lmas balkim 2500 bo'lar balkim 3000 bo'lar uni bozor belgilaydi balkim 1800 ming sakkiz ham tushib ketar bu ertangi kundagi bozor mexanizmi qanday ishlab ketishiga bog'liq va birjadagi savdolarga chamma bog'liq mana ilk marotaba birjada savdolar bo'lib o'tdi va uning natijalari bo'yicha mutaxassisni o'zlaridan fikr eshitamiz albatta mana kecha uh, birinchi ilk savdolar o'tkazildi ochiq savdolar o'tkazildi um bo'yicha va barqaror o'tdi deb bemalol aytishimiz mumkin o'tkazilgan savdo natijalariga ko'ra birja savdolariga o'n ming tonna Uh, un mahsulotlari qo'yildi va ulardan sakkiz ming uch yuz tonnasi sotildi demak bir ming yetti yuz tonnasi qoldiq sifatida qoldi demak demak bu yerda bemalol aytishimiz mumkinki uh, bozor yetarli darajada taklif bilan tam ta'minlangan hmm. aynan mana shu qolgan uh, un mahsulotlarini keyingi savdolarda keyingi savdo sessiyalarida uh, talab oshgan paytlarda uh, uni ko'paytirib bozorni barqarorlashtirish uchun foydalanishimiz mumkin o'tkazilgan savdo natijalariga ko'ra o'rtacha narxlar mahsulotning bir tonnasi uchun to'rt million to'rt yuz to'qson yetti ming so'm miqdorida belgilandi boshlang'ich narxga nisbatan o'sish endi boshlang'ich narx bor hamda birjada shakllangan narx bor <laughs> buni hozir <laughs> ko'p <laughs> gaplashib o'tdik olti foizni tashkil etdi bu yerda bir narsani alohida ta'kidlab o'tardimki mana shu boshlang'ich hamda sotilgan birjada sotilgan narx o'rtasidagi tafovut bu o'sha sotuvchi korxonaning rasmiy daromad manbai hisoblanadi agar oldingi tizimda sotilishi demak korrupsion holatlar kuzatilgan bo'lsa endilikda bu rasman o'sha shaffof tizim orqali e'lon qilinib boriladi va biz birjada mana shu shaffoflikni ta'minlash deganda nima tushuniladi birjada doimiy ravishda biz savdoga qo'yilayotgan hajmlarni qo'yib boramiz mana bundan oldin savdo o'tkazilishidan bir kun oldin biz bir oy davomida qancha un kunma kun sotilishi to'g'risida ma'lumotni joylashtirdik demak har kuni o'sha qancha un mahsulotlari birja savdolarga qo'yiladi ochiq oydin hamma kirib ko'rishi mumkin demak bu ham o'sha bozorni barqarorlashtirish uchun o'z xizmatini bajaradi va hajmlar haqida gapiradigan bo'lsak mana bundan oldin o'rtacha mana shu bozorga e, yetkazilayotgan un mahsulotining hajmi bir yuz qirq ming tonnani tashkil etgan bo'lsa iyun oyida uning hajmi bir yuz yetmish ming tonnani tashkil etadi ya'ni yanada ko'proq u qo'yilmoqda bu ham albatta yuqorida aytib o'tildidek bu yerda talab va taklif asosida narxlar shakllanadi taklif yetarli darajada demak bu yerda narxlarning keskin tebranishi yoki keskin o'sishini kuzatmaymiz olti foizlik o'sish tendensiyasi ham bozor raqobat kerakli bo'lgan miqdor taqdim etilganligi bilan izohlanadi va demak bu doimiy ravishda shunday bo'lib turaveradigan bo'lsa demakki ma'lum bo'lyapti birja savdolarida mo'tadillik kasb etyapti bu sizlarni tilingizda shunday deyiladi mmo'tadillik kasb etyapti bugungi kunda demak talab bilan taklif muvozanati ta'minlanmoqda agar mabodo talab ko'payib taklif kamayadigan bo'lsa o'rtada jamg'arma tomonidan xarid qilingan bug'doy birjaga qo'shimcha ravishda chiqariladdi va bozor barqarorlashtiriladi barqarorlashtiriladi rahmat kattakon rustam aka marhamat hozir man ijtimoiy tarmoqlarda qolipni nonni ikki ming sakkiz yuzga chiqdi e'tirozlar borda men masalaga boshqacharoq bir qarashni xohlayman birinchi iyundan prezidentimizni farmoni bilan butun byudjet tashkilotlari ma'lum bir demak turdagi to'lovlar 12 ikki foizga oshirildi bizar hisob kitobqilib chiqdik bir million oylik oladiganda 120 yuz yigirma minggan oshdi ikki million bu 240 yuz qirq minggan oshdi uch million oladiganniki uch yuz oltmish minggan oshdi bizar o'rtacha hisobga olganda shuni nonda ikki ming sakkiz yuz aholimiz tomonidan o'sha ish haqlarni o'zga osishi hisobidan qancha bo'ladigan bo'lsa o'shani o'rtacha bizada o'rtacha ish haqimiz hozir 3 milliondan oshiqroq shuni hisobidan o'n ikki foizini oladigan bo'lsak bitta xonadonga bir kunda to'rtta bo'xonkadan oshiq non tushyapti bizni tahlillarimizda esa oilalar a'zolariga qarab bitta bo'xonkadan 2,5 yarim bir kunda non iste'mol qiladi non qarangda boyagi aytganimdek shu o'n ikki foiz o'sish hisobidan agar nonni narxi qimmatlashib ketdi ikki ming sakkiz yuz bo'ldi deganda bu tomonni ham o'ylash kerak deyapmanki o'zi shu oshgan narxni o'zi ikkitadan to'rtta nongacha shu kompensatsiya qilib turibdida shu narsani shuning uchun ham ayrimlar boyagi e'tiroz bildirib u bu deganga man aytmoqchimanki o'sha e, tadbirkorlarimiz ham boshqalar ham bizda zaxiramiz yuqori bu degani misol uchun uh donni narxi undi narxi oshadi degani emas aslida uh -huh. Men Ma, o'ylaymanki agar men shu mexanizmni ishga tushirib sa hattoki yarimga tushmasa ham ancha demak o'sha un va don mahsulotining narxi ma'lum bir bozor narxida belgilanib boshlaydi rahmat rustam aka kattakon bizda davom fik bor avvallari vaqtida pulimiz tushmasdi to'g'risini aytamiz bug'doy pulimiz vaqtida tushmasdi surilib ketardi qarzdan qarz qarzdorlik ko'payib ketardi bug'doyimizni haqiqatan ham fermer kutib kutib qachon tushar manfaat ko'rmasdi. endi ko'rardik baribirga ham qiynalib <mukil> dehqonlarimiz bor mana dehqonlarni ham hammasini o'z vaqtida ish haqlarini hammasini o'z vaqtida berishimiz kerak qiynalardik bir muncha hozir mana keskin xudo xohlasa hammasi o'zgarish o'zgarish katta bo'ladi yana bundan ko'tarinki ruh bo'lib biza fermerlar ishlaymiz rahmat bundan buyon yana bizni fermerlarimizni oilasi ham qolgan kasb egalaridekdek to'q hech narsaga muhtoj bo'lmasdan yashash kerakda shuni hisobini olishimiz kerak har doim maqsad fermer chet el <mukil> tajribasi <mukil> <mukil> har bir joyda chet el tajribasini o'rganiayotganda ijobiy tajribada fermerlar ham boshqa vakillardakday hurmatga sazovor Bula Bula bular bizni boquvchimiz hisoblanadi bular tadbirkor bular ham yerda ha? ishlaydida işte, ob havoga qaramasdan to'g'ri issiq sovuq yog'ingarchilik qanday fasl bo'lishidan qat'iy nazar ayni haqiqatni aytdingiz bizda fikr bor <laughs> endi qo'shimcha qilmoqchi edim mana shu hozir fermerlarimiz uchun yaratilayotgan sharoitlar birjada yaratilayotgan sharoitlar haqida gapiradigan bo'lsak bizda o'zi birjada hisob kitob kliring palatasi tushunchasi bor demak birjada tuzilgan bitimlarning bajarilishi kafolatlanadi e, xaridorlar o'zlarining o'sha e, mablag'larini garov mablag'larini oldindan kiritib qo'yadi va shuning uchun man, e, hmm. e, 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 hmm. e, ham mana hozir aytib o'tildi bu yerda hech qanaqad qarzdorlik bo'lmaydi ikkinchisidan mana shu fermerlarimiz uchun tezroq bozor munosabatlariga kirish uchun endi birjani o'zini komission to'lovlari bor mana shu komission to'lovlaridan fermerlarimiz ozod etilgan va ikkinchidan mana shu fermerlarimiz garov mablag'larini ham kiritishmaydi shuning uchun aynan mana shu fermerlarimiz mana shu yangi bozor mexanizmlariga tezroq kiritish uchun birja tomonidan mana shunday imkoniyatlar berilmoqda va hozirgi kunga kelib birja tomonidan yigirma mingga yaqin fermerlarimiz birja savdolarida ishtirok etish bo'yicha seminarlar o'tkazilmoqda o'quv kurslari o'tkazilmoqda hamda o'n besh mingga yaqin fermerlar tezkor akkreditatsiyadan o'tdi va bundan tashqari hozirgi kunga kelib e, savdo sanoat palatasi bilan birgalikda biz o'quv kurslarini o'tkizdik va e, ikki yuzga yaqin xodimlar o'qitildi ular ham o'z navbatida tumanlarda o'zlarining savdo maydonchalarini ochish mumkin ya'ni bug'doy mahsulotlarini tumanlarni o'zida sotish jarayonlari e, boshlanadi rahmat katta kattakon yana bir masala bor bizni kengashimiz huzurida bepul fermerlar uchun buxgalteriya markazlari xizmat tashkil qilingan bular hozirgi kunda birja savdo auksion tegishli tashkilotlari bilan hamkorlikda fermerlarimizga targ'ibot tashqilot ishlarini ham olib boryapti d xarid uz sayti orqali o'zlari to'g'ridan to'g'ri xonadonda turib narx navoni ko'rish va o'zlari joyida savdoga ishtirok etish bo'yicha ham tushunchaga ega bo'lib bormoqda albatta boya singlimiz aytdilarku bizda mana shu buxgalteriya markazi xodimlarimiz juda qiynalishardi soliq to'lovidan statistik hisob kitoblarda chunki bug'doy topshirilgan lekin uni o'z vaqtida hisob kitobi yo'q edi soliq tomonidan jarimalar solish banklardan penyalar to'lovlari shular bo'yicha katta bir nizolar paydo bo'lgandi bularni hammasiga kuni kecha muhtaram prezidentimiz qarori bilan chek qo'yildi barham berildi endi qarang sizni oldingizda fermer o'tiribdilar mana bu yerda fermerlar o'tirishibdi biz, biz mikrofon tutaylik ularga bitta savolim bor xolis fikr muhtaram fermerlar mana hozir sharoitlar yaratilyapti barchasi yerdan unumdorlik bilan foydalangan holda siz ham manfaat ko'ring deyilyapti yangi texnologiyalar joriy qilinyapti aytingchi fermer g'allani saqlab turaman kutib turaman bozorda taklif kamaygan paytda ko'proq narxga chiqaraman yoki aynan kelishib olib bir biri bilan to'xtab turb bozorga chiqarmay tur takliflarning barchasi kamayib ketgandan keyin bir qimmat narxga paydo bo'lganda biz taklifni beramiz degan uslubda ishlashi mumkinmi fermer chiqazgan mahsulotini aborot qilib o'rniga takror ekin eksagina taraqqiyot bo'ladi undan manfaatdor emas atayla narxni qimmat qilishga manfaatdor emas fermer aylanmay qoladi aylanma mablag' yo'qolib qoladi yo'qolib qoladi o'rtada demak manfaat, ma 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 hmm. manfaat ko'rmaysiz yo'q yo'q to'ppa to'g'ri fikrim bir xil chunki yo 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 shu aborot aylanma qilishimiz kerak shart shuning uchun undan hech qanaqa bizga manfaat yo'q unaqa o'y hayolda yo'q hozirgi berilayotgan narxlarni o'zi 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 kifoyalanadi qoniqtiradi endi biz hozir bir nechta fermerlarni fikri bilan mamlakat fermerlarni fikriga yaqin deb shuni qabul qilamizda to'g'rimi albatta sharoitdan mana bo'layotgan o'zgarishlardan shaxsan siz mamnunmisiz mamnunman endi qiziqish ko'payadi fermerlar ikki barobar yaxshi ishlashga o'tadi endi manfaat bo'ladida albatta keskin narx keskin yuqori narxdada yuqori narxlar mana berildi bu judayam fermerlarga imkoniyat beriladi boshqa avshuning uchun boshqaugi yaxshi bo'ligano'g urug'iga qaryshi taklif oshadi raqobat mana shu yerda paydo bo'ladi dalada paydo bo'ladi ya yangi urug'lar yangi navlar paydo bo'ladi to'g'ri duragalashtiriladi yangi seleksiya aslida mana shunga mana bu qaror ham asos bo'lib xizmat qiladi yani to'g'rimi to'g'ri endi savol kelib tug'iladi bugungi kunda o'zbekistonda mamlakatimizda bug'doy taqchilligi degan so'z o'zi umuman mavjudmi yoki ko'pgina ba'zida chiqib qoladigan xabarlarda bug'doy kam bo'lganki birjaga chiqarilyapti yoki birjada ataylab shunday qilinyaptiki bug'doy taqchilligini bekitishmoqchi degan bu qanchalik xabar asosli biz xalqimizni to'liq ishontirib aytishimiz mumkinki bizni respublikamiz bug'doy un mahsulotlari bilan to'liq ta'minlangan va umuman ажиотаж degan narsalar narxni oshib ketar ekan degan narsalarga umuman o'rin yo'q chunki biz umuman ichki bozorimizni un mahsuloti bilan ham bug'doy mahsuloti bilan ham to'liq yuz foiz ta'minlash uchun bizni yetarli zaxiralarimiz ham mavjud bundan tashqari biz ichki resurslardan tashqari import asosida ham bug'doy olib kelamiz shuning uchun biz yana bir marta takrorlab aytmoqchimizki bizni ichki bozorimizda bug'doy un taqchiligi to'g'risida gap bo'lishi mumkin emas endi savol kelib tug'iladi muhtaram ekspertlar barchangizga dunyoda bo'layotgan voqealarga nisbatan agarda qiyob boqadigan bo'lsak unning narxi boshqa mamlakatlardan agarda biz import qiladigan unimizning narxi oshishiga omil bo'lganligini kuzatishimiz mumkin lekin bu mahalliy bug'doy navlarini yoki mahalliy unning oshishiga nechog'lik ta'sir ko'rsata oladigan omil ya'ni ya'niki biz chetdan kelyapti shuncha qimmat deymiz lekin o'zimizniki ham qimmat bo'lishi kerak emasku biza doim o'sha tashqi bozorlarni qo'shni mamlakatlarda asosiy hamkor mamlakatlardagi iqtisodiy jarayonlarni doimiy kuzatib boramiz mana a, man bitta ma'lumotni aytishim mumkin mana kechagi holatga o'sha jahon savdo birjalarida bug'doyni narxi ellik besh foizga oshdi mana yil boshidan boshlab hmm. ya'ni bu degani o'sha jahon bozorida o'sha yetkazib berish transport portlan o'sha dengiz yopilishi logistika bilan bog'liq muammolar undan tashqari ba'zi bir mamlakatlarda yetishtirish hajmini kamayishi juda ko'p omillar ta'sirida bu narxlar oshu oxirgi besh oyda ellik besh foizga oshdi endi bir narsani aytib o'tishimiz kerakki o'zbekiston bu haligi qobiqqa o'ralib olgan mamlakat emas ya'ni biz o'sha jahon bozoriga integratsiyalashib boramiz va o'sha oldingi davrdan boshlab bu integratsiya jarayonlari doimiy ravishda kuchayib boradi va endi o'sha mintaqada yoki har qanday mamlakatda sodir bo'layotgan o'zgarish bizni mamlakatimizga ham o'z ta'sirini ma'lum darajada ko'rsatadi lekin bir narsani alohida qaytib o'tish kerakki bu ta'sirlarni minimizatsiya qilish ya'ni uni ta'sirini minimal darajada saqlab turish bo'yicha <coughs> demak biz hamma choralarni ko'rganmiz yuqorida ham ta'kidlab o'tdik bizni sakson besh to'qson foiz resursimiz bug'doyga bo'lgan talabimiz bu ichki resurs hisobidan ta'minlanadi o'shaning uchun bu yerda hech qanday xavotirga o'rin yo'q o'shaning uchun bizni respublikamizda un mahsuloti ham bug'doy mahsulotlari <coughs> <coughs> bo'yicha ham to'liq kafolatli ta'minlanadi rahmat kattakon endi o'z navbatida qishloq xo'jaligi vazirligi oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash nuqtai nazaridan va unga mas'ul idoralardan biri sifatida bugun biz aynan qishloq xo'jaligi xodimlarini ya'niki biz fermerlar dehqonlar klaster vakillarini yerga ekiladigan baraka urug'larini yangi navlari bilan ta'minlashda ularga ketadigan e, ishlov beruvchi e, vositalar va e, shunga o'xshagan barcha barcha resurslar bilan ta'minlanganlik nuqtai nazaridan yangicha yondashuvni amalga oshiramizmi oshiramiz albatta bu oxirgi o'zgarishlarda fermerlarimizda daromad manbai ko'payadi uh -huh. daromad degani bularda yangi texnologiyalarni joriy etish yangi ishlov beruvchi uh -huh. texnikalarni uskunalarni xarid qilish qobiliyati paydo bo'ladi to'g'ri yangi navlarni yaratish yangi navlarni xarid qilish qobiliyati bo'ladi buni hammasi oxir oqibatda hosildorlikni oshishiga uni ketidan daromadini ko'payishiga olib keladi rahmat kattakon demakkim o'z navbatida yangi urug'larni e, bizda seleksiya qilish va ularni yangicha uslubda ekish nuqtai nazaridan ham tavsiaviy e, xarakterdagi ishlar boshlanadi to'g'rimi albatta chunki e, yangi navlarga talab bo'lgandan keyin o'z navbatida talab yangi navlarni yaratuvchilarni ishini jadallashtirishni talab qiladi bu o'zi bir biri bilan zanjirda bog'langan demak davom etadi endi o'zdon mahsulot aksiyonerlik kompaniyasiga savol bugungi kunda mana dehqonlarimiz yetishtiryapti fermerlarimiz klasterlar unni topshiryapti lekin un ishlab chiqaruvchilarni o'zi ham sun'iy ravishda bozordagi narxni oshirib borishga biron bir uslubda ta'sir ko'rsatib qolmaydimikan degan hadik borda aslo yo'q hozirgi qaror bilan hamma chegaralar olib tashlandi bu bo'yicha mana fermer xo'jaliklarimiz birja orqali don mahsuloti g'allasini sotishga jamg'arma jamg'armani birja orqali sotgandan keyin o'z o'zidan shu narsa kelib chiqadiki uzon mahsulot tizim korxonalari xuddi xususiy korxonalar kabi birja orqali sotib olib raqobatdosh mahsulot chiqarish ya'ni sifatiga narxiga juda katta e'tibor berib bu yerda uzon mahsulot tizim korxonalarida bu hozir tubdan islohot qilish yo'llari amaliy ishlar ko'zda tutildi mahsulot tan narxini tushirishga ortcha xarajatlarni oldini olish shu e, bilan birga shu bugungi kunda bozorga erkin raqobatga kirib borish imkoniyati yaratildi bu bilan ya'ni mahsulot sifati mahsulot tan narxi mana shu xususiy korxonalar bilan raqobatdosh bo'lib bozorda erkin ya'ni talabni taklif bilan so'ndirish shu hmm. maqsadda amaliy ishlar yo'lga qo'yildi xomashyo birjasi vakillari aytib o'tishdi işte. mana kechagi kunda o'n ming tonna un mahsulotlari uzon mahsulot korxonalari tarafidan birja savdolariga qo'yildi shundan mana sakson uch foizi kecha birinchi sessiyada sotildi bu demak mana yuqorida aytib o'tilganday unga bo'lgan talab qondirildi ortig'i bilan yana mana fermerlarimiz mana boya bergan savolingizdan kelib chiqqan ortiqcha g'allasini saqlab turishga imkoniyati bormi degan savol beryapsiz uzaaa tizim korxonalarida ya'ni yuqorida aytib o'tilgandek omborlari fermer xo'jaliklari bilan to'g'ridan to'g'ri muzokara olib borib ortiqcha g'allalarni mana besh yuz ming tonnadan abdurashid aka aytib o'tganlaridek besh yuz ming tonnadan qolgan yana qismi misol yuz ming tonna qo'shiladri <imgülüyor> ikki yuz ming tonna qo'shiladi besh yuz ming tonna qo'shiladi uni ham fermerlar bilan kelishgan holda saqlab berish imkoniyatiga ega saqlab berib birja orqali xohlagan paytda bu sentyabr bo'ladimi oktyabr bo'ladimi dekabr bo'ladimi sotishga biz saqlab o'sha k holatda saqlab berish imkoniyatiga ega va mana shu sharo sharoitlar hammasi qilingan fermerlarga amaliy yordam qilish bo'yicha bitta agarda omborda yuzta lot paydo bo'ladigan bo'lsa yuztasiga alohida lot bo'ladi to'g'rimi hmm, mana misol uchun yuzta fermer agarda murojaat qilib menga saqlab bergin desa buni hammasi o'ziniki alohida alohida lot shunday bu bo'yicha mana fermer xo'jaliklarimiz bilan ya'ni klaster bilan g'alla yetishtiruvchi xo'jaliklar bilan erkin ya'ni qabul qilib vaqtinchalik saqlash uchun yangi tartib ishlab chiqarilgan da'latnoma asosida qabul qilinib oxirida oh yakuni bo'yicha ombor guvohnomasi taqdim qilinadi shu bo'yicha birja savdolariga qo'yilgandan keyin biz o'sha qo'yilgan mahsulotlarni miqdori sifat ko'rsatkichi bilan birja savdosidan keyin sotib olingan xaridorga to'lig'icha yetkazib berish majburiyatini olamiz endi ochig'ini yani, aytadigan bo'lsam boshida birja boshlandi ilk savdolar bo'lib o'tganligi bu e, bozorda qandaydir e, hadik kuzatilayotgan paytdagi savdolarning boshlanishi ya'nikim sakson uch foizi sotildi degani balkim ertaga ellik foizga tushar mana bozorga erkin qo'yib berishning asl mohiyati shundada agarda boshqacha vaziyat bo'lgan paytda birja vakili aytardi o'n ming tonna qo'yildi o'n ming tonnaning barchasi sotib bo'lindi derrdi yo'q sakson uch foizi sotildi bir <laughs> ming yetti yuz tonnasi yana qoldi qoldiq sifatida ertaga qo'yiladi misol uchun yana o'n ming tonna ertaga misol uchun sakkiz mingga tushar yoki <laughs> yetti ming sakkiz yuzga shunday bozorni <laughs> o'z erkiga tashlab bersagina haqiqiy raqobat muhiti vujudga keladi va har <laughs> qanday ortiqcha gaplarning o'rmalashiga yoki ortiqcha gaplarning tarqalishiga asos va zamin qolmaydi to'g'ri aytyapsiz yerda ishlab chiqaruvchilar o'rtasida bu yerda sifatga bo'lgan raqobat emas bu yerda narxga bo'lgan raqobat ham ketadi yeah. ya'ni kim ko'p mahsulot ishlab chiqari quvvatdan to'liq foydalanib o'sha bo'yicha mahsulot ko'p ishlab chiqargan yani, avtomatik ravishda mahsulot tan narxi tushib boradi shunga qarab bozorda narx belgilanadi shunda tadbirkor ishlab chiqarayotgan объемn to'liq ya'ni quvvatdan to'liq yani, foydalansa xuddi shunday don korxonalari yani, ham endi oldingiday hamkasblarimiz bilishadi limit qilib yo naryad qilib bir chegaralab qo'ygan miqdor yo'q oldin korxonalar ellik foiz oltmish foiz qirq foizgacha quvvatda ishlagan qolgani hammasi belgilab berilgandi endi mana birja savdolariga to'liq chiqazilsa o'shanda har bir korxona u xususiy bo'ladimi don mahsulot tizimiga qarashli bo'ladimi imkoniyati darajasida g'allasini olib to'liq quvvatda ishlash imkoniyati yaratildi shu bilan uni ham tan narxi tushish imkoniyati yaratilyapti ya'ni bundan keyin endi biz faqat o'sha bozor mexanizmlariga asoslangan holda ishlaymiz bu yerda o'sha davlat nazorati boshqa organlar nazorati ham kerak bo'lmaydi chunki bozorni o'zi hamma o'sha jarayonlarni talab taklif raqobat orqali nazorat qilib turadi ya'ni hamma qarorni bozorni o'zi qabul qiladi endi rahmat kattakon aylanma mablag' masalasi ketyaptida bizda ko'p tarmoqli fermer xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha dasturlar qabul qilardik o'shanda aylanma mablag' yo'q fermerda bankdan kredit olaylik desa ustamasi bor buyog'i iqtisod charchab turibdi ana endi esa fermer yetishtirgan mahsulotdan boya aytganidek ko'p tarmoqli fermerga aylanadi va katta yirik ishlab chiqaruvchilar sekin sekin shakllanib boraveradi mana nom qayerda paydo bo'ladi abdurahom aka so'm so'zizda sizga fikr bermoqchiedi u ham bo'ladigan bo'lsa mana yuqorida aytdik nomlar paydo bo'lishi kerak to'g'rimi mana bitta qo'shimcham qoldi shu qaror bilan hozir mana fermerlarni aytdik bug'doy yetishtiruvchilar hamma kam ta'minlangan oilalarga beriladigan subsidiyalar bitta ishlab chiqaruvchi qoldi hukumatimiz tomonidan shu darajada puxta qilindi bu qaror shu yerda bitta band bor alohida moliya vazirligi jamg'arma bilan birgalikda tijorat bank orqali xizmat ko'rsatuvchi un ishlab chiqaruvchilarga zarur hollarda sakkiz yuz milliard so'mgacha kredit berishi olti oylik revolverniy inobatga olib ketilgan u ham hozirgi kunda hammaga e'lon qilingan aytilyapti ya'ni ishlab chiqaruvchi ham aylanma mablag'i haqida boshimni qotiraman deb o'ylash mumkin emas chunki davlat bu tomonni ham o'ylab qo'yildi mablag'i ham ajratib qo'yildi so'ng so'z o'rnida mana yuqorida biz qarorni ahamiyati vazirlar mahkamasini qarori to'g'risida ko'p fikr beryapmiz umuman bu kabi bozor tamoyillarini joriy qilish menimcha ham fermerlarga ham uni um, um, iste'molchilariga menimcha alal barchaga birdek maqbul bo'lishi kerak to'g'rimi to'g'ri man endi bu sohada ishlayotganimga mana ancha bo'ldi uch to'rt yil bo'ldi buni bironta bir dunyoda yo'qda bunaqa bizni tizimimiz dunyoda yo'q edida ham kredit berib ham davlatni narxni belgilab ham plan qilib sotib olish degan narsa yo'q ekan buni o'rganib chiqdik hamma joyda mana biz ham hozir o'sha dunyo miqyosiga chiqish bo'yicha birinchi iyundan boshlab o'tdik bu yog'iga уже olg'a qadam tashlab yuraveramiz to'ppa to'g'ri islohotlar bir on bo'lsa ham to'xtamaydi va eng asosiysi jadallik bilan qilinayotgan bu kabi taraqqiyot omillarida yangi nomlar paydo bo'ladi hali birjalarda kutib turamiz misol uchun kimningdir nomi bilan bog'liq bo'lgan fermer xo'jaligi tomonidan yetishtirilgan bug'doy agarda savdoga qo'yiladigan bo'lsa u yerda taklif oshib ketishi mumkin yoki boshqa fermer xo'jaliklari tomonidan taklif etilayotgan yangi turdagi mahsulotlarni ham aynan egasini nomi bilan bog'lanadigan vaqtlarga kelamiz eng asosiysi bo'layotgan islohotlarni terang anglagan holda mana shularning barchasi insonga bo'ladigan naf va uning qadr qimmatini yuksaltirishga qilayotgan xizmat deya qabul qilishimiz kerak va bir narsa bor u ham bo'lgan bo'lsa bizni qadriyatlarimizga bog'liq so'z sabru qanoat har bir narsada shoshma shoshorlikka yo'l qo'ygan holda birlamchi qarorni tez qabul qilmaylik kutish va kuzatish bu eng yaxshi narsa bundan tashqari bo'lar bo'lmas gaplarni urchitishdan ham foyda yo'qligini esdan chiqarmasligimiz kerak taraqqiyot esa o'z navbatida bozor bilan tartibga solinadi va sizu biz buni albatta guvoh bo'lamiz uchrashamiz yurtda ma'murlik doimiy bo'lsin sog' bo'ling